Assalomu alaykum aziz vatandoshlar, mana navbatdagi reysimiz yo'lga chiqmoqda. Mana ichki sharoitlarni ko'rsatib o'taman. Mana odamlarimiz to'la. Polna avtobusimiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog'ingiz yaxshimi? Aka, qanday sharoitlar avtobusda? Bizlar mana yangiliklar kiritilmoqda. Shunda bir klientlardan so'rab ko'ringlar degan. Sharoitlari yaxshimi? Sharoitlar bizga yaxshi. Zo'r. Masalan, o'rindiqlar, mos qulay. Telefonni quvvatlashmadi. Zaryadchilar. Zaryadchilar. O'rin joylari hammasidan. Undan tashqari sovuq kunlari. Ha, moslamalari, issiq kunlari, sovuq moslamalari yaxshi. Hamma yaxshilar. Bugun ishlamiz nechi? Bugun 3-mart. 2024-yil. 2024-yil. Kecha kelganim. Nechinchi marta qatnashdingiz? Juda ko'p. Ko'p, ha? Ko'p bo'ldi. Kecha kelganim, bugun yana qaytib ketyapman. Ha, bo'ldi, mayli. Juda zo'r, ha? Mayli, rahmat sizga, yaxshi yetib oling. Mana avtobusimizni qulayliklari. Значит, ekrani bor. Endi toiletni ishlatmasak ham. Sovuq suvi bor, kamera nabudinamiz bor, kuzatuvda bo'ladi. Так, mana avtobusimiz polni. Nasib bo'lsa. Mana shunaqa yangi avtobuslardan yana olib kelish niyatimiz bor. Hozircha shu avtobuslarimiz qatnab turibdi. Uzavto Trans kompaniyasining avtobuslari. Mana kimda kim agar ketmoqchi bo'lsa ekrandagi raqamlarga telefon qilib joy bron qilaverasiz o'rtoqlar. Mana 665 avtobusimiz. Bugun mana 3-mart avtobuslarimiz ketyapti mana Toshkentdan Rossiyaga ketadigan mana 2-chi avtobusimiz. Ekrandagi raqamlarga telefon qilib joy bron qilaverasiz. Avtobusni polni ichini ko'rsatdik. Xudo xohlasa yaxshi yetib borishsin. Sog' bo'ling.